Navbatdagi Fazli xonadonimizning barcha xonalariga sifatli mebellar jihozlab berganmiz. Video davomida nima ishlar qilinganini ko'rsatib o'tamiz. Xonadonimizning mehmonxonasi uchun TV zonaga mebel yasab berganmiz. Mebelimizning materiallari premium laminatdan bo'lgan, ruchkalari yo'q holatda pushli qilib yasab berganmiz. Bu noqulayliklar tug'dirmaslik uchun ikkita tomoniga profil oynadan eshik yasab berganmiz. Bularda ichida podsvetkalari pult bilan boshqarsa bo'ladi. Yotoqxonamiz uchun chiroyli dizaynda yotoqxona mebellar yasab berganmiz. Kravatimiz bosh tarafi dapatolog mягкий bo'lgan, chekalari ham mягкий. Ortoped sifatli prujinalar. Yonlari ham premium laminatda обшивка qilinib olgan qo'shilib. Trimolarimiz ham o'zgacha dizaynda. Endi shkafimizga keladigan bo'lsak, polniy profil oynadan bo'lgan. Yana bitta jihati podsvetkalarini sensorli qilganmiz. Datchi движенияli. Ochilganda yonadi, yopilganda o'chadi. Xo'p, bu tomon kiyimlar uchun mo'ljallangan. Tagida tortmalari bor, o'rtada polkamiz bor. Bu tomonda esa kaltaroq kiyimlar yoki ro'mol, shunga o'xshash narsalar ilsa bo'ladi. Bu chekadagi korpusimiz esa uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan. Pastiga oyoq kiyim, shunga o'xshash narsalar qo'ysa bo'laveradi. Tepalari bir xilda tumba bo'lgan. Kravatimiz yana bir qulaylik jihatlardan biri, tagi ko'tariladi. Matrasdagi bemalol mavsumiy kiyimlar, nimalardir bo'lsa, joylab olsa bo'laveradi. Agar sizlarga ham shunaqangi sifatli mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, hoziroq quyidagi raqamlarga aloqaga chiqinglar.